bir bir balki o'zbekistonda o'zbek tilini chiroyli talaffuzingiz bilan gapirib turib ham yaxshi foydaga erisha olasiz daromad va vaqtga keladigan bo'lsak gapirib pul topadiganlarniki ikki uch barobar vaqti ham puli ham ko'pdir siz qaysi sohaning egasi bo'lsangiz ham aynan shu hurmatga gapirish san'atingizni ishga solib siz ham erishishingiz mumkin biz ko'pincha sizning qanday faoliyat olib borishingiz yoki qayerda ishlashingiz <fLE> umuman hech kimni qiziqtirmaydi chunki siz o'sha harfni to'g'ri talaffuz qildiradigan mashqlarni bajarmagansiz oltmish uch pupuch pistasi bo'lsa ham namanganda bir usta mustapuch pistafurush bo'lgan ekan Alt... <laughs> xalqimizda ish bilganga bir tanga til bilganga ming tanga degan maqol bor ushbu maqolga amal qilgan holda kimlardir ish o'rganish bilan va yana kimlardir til o'rganish bilan banddir eng qizig'i ish bilganlar ham til bilganlar ham o'z ishi bilan band lekin daromad va vaqtga keladigan bo'lsak gapirib pul topadiganlarniki 2-3 barobar vaqti ham puli ham ko'pdir siz til bilish deganda faqat boshqa tillarni emas balki o'zbekistonda o'zbek tilini chiroyli talaffuzingiz bilan gapirib turib ham yaxshi foydaga erisha olasiz qanday qilib deysizmi hozir tushuntirib beraman ko'pchilik insonlar gapirish san'ati faqatgina suxandon boshlovchi notiqlar va imomlarga kerak deb o'ylashadi aynan shuning uchun ham yuqorida sanab o'tgan soha vakillarini hamma hurmat qiladi albatta bu soha vakillari hurmatga arziydi lekin yana bir eng qizig'i siz qaysi sohaning egasi bo'lsangiz ham aynan shu hurmatga gapirish san'atingizni ishga solib siz ham erishingiz mumkin faqatgina hammasi qayerda qanday va qaysi ohangda gapirishingizni rivojlantirishingizga bog'liq xolos lekin ba'zida bu unsurlar ham yordam bermasligi mumkin chunki siz eng asosiy qoidani ya'ni har bir so'zni to'g'ri talaffuz qilishni o'rganmaganingiz sizga pand berib qo'yishi mumkin shunday ekan siz gapirar ekansiz har bir gapingiz to'liq va aniq yetib borayotganligiga ishonch hosil qilishingiz kerak buning uchun siz kuniga ikki soat ertalab va uyqudan avval har bir talaffuz qilayotgan harfingiz ustida ishlashingiz kerak bo'ladi bu boradagi ustozlarimdan o'rgangan bilimlarimni birinchi darsimda tushuntirib berganman lekin bir narsani ta'kidlab o'tish kerak oldingi darslarimizdan yaxshi natijalar olib bizga to'yda qanday boshlovchilik qilishni umuman boshlovchilik sirlari haqida video darslik qiling degan kuzatuvchilarimiz ham ko'payib bormoqda ularning talabidan kelib chiqib tez orada boshlovchilik sohasiga qiziquvchilar yoki to'ylarda qanday boshlovchilik qilish kerak ekanligi va kamera oldida qanday gapirib boshlovchilik qilish sirlaridan iborat darslik ustida ish olib boryapmiz va qanday usulda bu darslikni xarid qilish kerakligini ham kanalimni kuzatib borib bilib olishingiz mumkin ho'p ana endi nima uchun biz boshlovchi yoki suxandon bo'lmasak ham to'g'ri gapirishimiz kerak degan savolga javob beraman masalan siz oddiy bir quruvchisiz yoki shafyorsiz boring ana ofitsiantsiz lekin sizga ham to'g'ri gapirish va fikringizni aniq yetkazib berish juda muhim hisoblanadi agarda siz o'zingizni hurmat qilsangiz e'tibor bergan bo'lsangiz ko'pincha sizning qanday faoliyat olib borishingiz yoki qayerda ishlashingiz umuman hech kimni qiziqtirmaydi buning sababi shuki siz qanday gapirishni bilmaysiz yoki bo'lar bo'lmas gaplarni ko'p gapirib yuborasiz yoki bo'lmasa qaysidir harfni gapirishda qiynalasiz va siz qanchalik to'g'ri gapirsangiz ham gapirayotgan insoningizning in xayoli sizdagi o'sha nuqsonli harfga ketib qoladi chunki siz o'sha harfni to'g'ri talaffuz qildiradigan mashqlarni bajarmagansiz ya'ni o'z ustingizda ishlamagansiz agarda mijozlar bilan gaplashishda yoki boshliqlar bilan muomalada faol bo'lsangiz siz har qanday ishda işte tezroq ko'tarilib hattoki atrofdagilaringizga nisbatan ko'proq daromadga chiqishingiz mumkin faqatgina siz bunga tayyor bo'lsangiz bo'ldi yana bir misol sizning hech qanday hunaringiz yo'q bo'lishi mumkin shunda ham sizda gapirish san'ati muhim hisoblanadi qanday desangiz buni hozir tushuntirib beraman shunchaki sinfdoshlar o'rtoqlar bilan yig'ilganda atrofdagilaringiz bilan chiroyli muomalada gaplashing tost navbati ya'ni tabriklash navbati sizga yetib kelganda hammaga o'xshamagan holda yig'ilishga mos bo'lgan aforizm yoki she'rlar bilan so'z boshlasangiz va aniq to'liq gapni lo'nda qilib tushuntirib bersangiz siz ularda iliq taassurot qoldirasiz keyingi safar ular, ular sizni yana albatta yig'ilishga chaqirishadi va ular sizning gapirishingizni intizorlik bilan ham kutishadi shuni eslab qoling bundan qanday foyda bor demoqchimisiz shuni bilingki eng katta daromad insonlarga kerak bo'lganingiz va ular faqat sizni kutishlaridir faqat Fakat sizni faqatgina siz to'g'ri maqsadli gapirishni o'rganing gapirish san'ati degani bu og'zingizga kelgan gapni valdirayverish degani emas shuning uchun maqsadli gapirishni mashq qiling ko'proq ovoz chiqarib kitob o'qing yana bir sirni ochaman kitob o'qiyotganda birinchi navbatda kitob nima haqida ekanligini bilish uchun o'qing ikkinchi marta yana o'qing va nima o'qib berayotganingizni o'zingizga tushuntiring uchinchi marta o'qiganingizda oldingizga odamlar borligini tasavvur qiling va ularga shu kitobda ilgari surilgan g'oyani so'zlab bering kerak bo'lsa kitobda berilgan mavzu bo'yicha o'zingiz bilan qiziqarli savol javob o'tkazishingiz ham mumkin eng birinchi navbatda esa oldingi darslarimizda aytib o'tilgandek unli va undosh harflarni to'g'ri talaffuz qilishni mashq qiling mashqlarni to'liqroq qilib keyingi darslarimda albatta yana aytib o'taman keling keyingi darslarimizga qadar sizlarga bitta mashq berib ko'raman ushbu mashqni siz varoqqa yozib olgan holda takrorlashingiz mumkin ya'ni tez aytish aytaman sizlar takrorlaysizlar lekin qiyinroq tez aytish aytaman osmonda ikkita dumi kaltakal kalxat birining dumi kalta kal kal kalta kal kal oq kaltakal kalxat birining dumi ko'k kaltakal kalxat oq dumi kaltakal kalxat kal ko'k dumi kaltakal kalxatga xalaqit qilyaptimi ko'k dumi kaltakal kalxat oq dumi kaltakal kalxatga xalaqit qilyaptimi keyingisi keyingisini ham aniq harflari bilan birga yozib oling to'liq chiqyapti deb umid qilaman namanganda usta musapuch pistafurush bo'lgan ekan o'sha namanganlik usta musapuch pistafurushning 63 uch putpuch pistasi bo'lgan ekan 63 uch put puch pistasi bo'lsa ham o'sha namanganlik usta musapuch pistafurush ekan 63 uch putpuch pistasi bo'lmasa ham o'sha namanganlik usta musapuch pistafurush ushbu mashqlarni takrorlang va nutqingizdagi bor kamchiliklar yaqqol sezilib qolishi mumkin o'sha kamchiliklarni esa bartaraf etishga harakat qiling sizlar bilan keyingi darslarimizga qadar ko'rishguncha salomat bo'ling deymiz rahmat